Assalomu alaykum azizlar, mana abojaran boshladik. 350 mingdan olingan super moshi rossiyski aboy. Klassiyski aboylarga kiradi bu. Super moshi men mana yuvib artib olursa bo'ladi. Mana birinchi palatnomizni yopishtirdim inshaalloh. 1 dekabr 2023 yil bugun. Qashqadaryo viloyati Kasb tumani Bug'lon shaharchasida joylashgan kuzatadi. Ekologik lazerga qo'yib, mana lazerni lazerga qo'yib yopishtirib oldik birinchisini. Nasib yo'q qarab ketaveraman. Asosiy katta devorga yopishtirib olamiz hozir. Olti yarimga 3:20 ga xona. Sizlar davom eting azizlar. Ishimiz boshladik. Tilimiz Legrand kilidan ishlatamiz. Eden savdo majmuasidan olingan. Aboylar juda ham sifati yaxshi. Telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqib ko'rasiz bemalol. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Like esa chiqmasa fikrlanibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.